Salom hammaga. Sizlar bilan Doni bildirib, ancha bo'ldi video chiqarmaganimga. Promokod olish bagini endi topdim. Shu bagidan chiqishni o'rgataman. Mana shu videoda 50 ta like qilib beringlar, bo'ldi. Qani yuqori hafta bismillah dedim. Agar mana shu yerda ana bir 100 dan bir foyda ancha muncha kirsa, 100 ga chiqaraman. Bismillah ketdi. 70 o'tib ketdi umurim. Obunachilar 24 tushdi. Voy, alamni 70 dan o'tib ketdi. Yo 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 yo, bular minusga tiqadi. Risk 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 deymanmi, nima deyman. Pastida hamsterdan pastroq deydi aptechka qani. Mana zo'r anavday. Bismillah. Zo'r berardi mana shu ham. Hozir bilmayman, ancha bildirib popikasi qilmadim. Hamster. Yana bir bor ochish. O'ziga bildirib obunachilar bildirib. Iltimos qisqa, yo'q, yaxshi plyus. Ozgina olib qo'ya qolaylik. 23. Orqaga no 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 bundoq qilamiz, bundoq turib bitta ochamiz yana. Shulardan beri bor, qizig'anmi? Voy, bildiriblar hamkor bo'lishimga yordam beringlar obunachilar. Orqaga qilamizda, kichkina hafta ketdi. Va o'tamiz. 18 mana. Mana, mana, mana. Juda comeback. Sotil. Sotildi. 27 balansimiz bor. 7 lik mashina ochib ko'raylik. Ketdi, bismillah. No no no. Pro 9 voy. Voy, Pro 9 lar ham bor ekan bunda. No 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 no. Bildirib popikasi qilish sog'indim bori. Nima kes ocham, ozgina cho'zish kerak. Video uzunroq bo'lishi kerak. 22 balansimiz bor ekan. Ikkitalikmi? Yo'q, ketdi risk. Bittadan ocha qolaylik. Voy! Voy! 231 ozgincha qoladi. Bismillah, yana ketdi. Evet, bildirib. Yana bir bor. 6 balans qoldi dedi. 231 tushib bersa qolaman legenda otgan joyimda. Miyam yetib teknologiya kelib qoldi-da. Bundoq qilamizda. 5. Tushsa tushdi. U yaxshi. Endi buni ham tiqib yuboramiz. Hali bagingga nimaga kirib ketdi? Nimaga kirib ketding? 3 minutlik video bo'ldi. Tony bildirib deb qo'yib qo'yaman. 13 balansimiz bor. Ketdi, sapyor o'ynaylik. Voy, zo'r topdim. 12 balansga. Bag emasmi? 221 bo'lib qoldi. 222. Birda nima beradi? 6 gacha. Nima bu o'zi bilmayman. Ozgincha qoldi-da boy. Olov kes va shular ham legenda bo'lardi. Bismillah. Ketdi. Iltimos, parashyut beraman, shu narsalar bersalaring. O't nechida o'tganda? O'tgandan yaxshiroq edi-da. 31 ekan. 8 mi? Ketdi crash. Yo'q. Crash emas. Oh, bagga qaranglar, bagga. O'ynash, ha, bo'lmaydi. Sakkiz nima qilsak bo'ladi? 8.15 qilib ko'ramiz. 8.8.8 bo'ldi. Yo, necha ya? Xato yozib qo'yibman. 15. Yaxshi. Mana shundan bir minut. Mana qaytdim bildiribki. O'rtacha hafta ketdi. Mana shu tushgancha qoldi boya. Yuqori hafta. Vo, 35 likdan o'tib ketdi. Tushganda zo'r bo'lardi. 12 ming balans. Endi mana orqaga bitta o'ntayda qilib turib propust do unda 1 2 3 4 5. Короче, bosdim. Qolsa yaxshi berib yubor, bildirib. Sandan nima ketdi? Bersang. 992 o'zim qaytarib berdi. Amallab videoni cho'zishim kerak hozir. Mana shuni 10 ga qo'yib ko'raman. 10. Voy, 10dan 31 ko'tarib. Bismillah. Ko'tarilmabdi. 462 qo'yamiz. 62. Vamos, 20 qoldi. Kamlik qilib yuborsam obunachilar sal zeriktiryapman sizlarni. Balans ko'pmi, zo'rmi? Bundoq qilamiz. Ketdi. Hali aptechka yonidagi keys zo'rda, shuni ochib ko'rmaganman. Hozirgina o'tib ketdi. Bir martam ochgandim, balansim ko'payib ketgandi. Olti bir voh. Necha edi bu o'zi? 31. 6 berdi lekin. Ta bitta endi shu. Nimadan ochamiz? 20. To'qqiz balansim ham ko'p bo'lmadi. Harakat qilaman keyingi videoda ko'proq qilishga. Ye, bosilib ketdi-yu, katta kirib ketdi bu yoqqa. Hamster bosamiz bitta. Hamster bitta zo'r berib yubor. Oxirgi umidim seni. Bermasang tugadi video. Bildirib hamkor bo'lishim kerak sen bilan. Bildirib hamkor bo'lishga harakat qilyapman. Yordam bera olsanglar yaxshi bo'lardi. To'xta, vamos mana. Yigit kishini umuman omad bilan o'ynash kerak emas. 28 balans qo'yardim. Hamster zo'r berdi lekin. Ta bitta. Hozir yaxshimikan Apex ketdi. Apex ham 200-300 berib yuborsa kerak bo'lardi. Mazza bo'lardi. Obunachilar zo'r bo'lardi. Kommentariyga yozib keting lekin. Nima keys ochishimni. Bir marta qaysi keysda tushirib qo'yadim. 99 keysda. Ana 495 ni Akin Lenik aka. O'ntarach. Bildirib bir palakat bo'lasan-da. Bo'ldi. Ishga 20. Ana necha ularga? 6 bu qo'yamiz. Bismillah. Voy! 64 ekan, 64. Bersa berdi, bo'ldi, ketdi 200. Kim yana? Nima deb o'ylaysizlar? Tushadi, agar tushsa mana shu yerda like, obuna, bildirib bilan hamkor bo'lishimga yordam berasizlar. Подписка larni ding'ilatib tashlaysizlar. Bo'ldi, hammaga xayr, sizlar bilan Doni bildirib bil. Video sal oddiyroq qoldi. Keyingi videoda harakat qilaman ko'proq balans bilan video qilishga. Bye bye.